Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz yurtdoshlar. Alloh barchamizga ikki dunyo saodatini bersin. Bugungi sizlarga qildirayotgan video murojaatim shundan iboratki, azizlar, men o'zimning ismi sharifimdagi Otajonovdan of qo'shimchasini olib tashlashlikka qaror berdim. Chunki bu of qo'shimchasi men uchun rus mustamlakasi davridan bir sarqitdir va bu tamg'ani men bir o'zbek bo'lganim uchun va Turkiston turki bo'lganim uchun ham olib tashib yura olmayman. Va barcha o'zini o'zbek deb, o'zini Turkiston turkiman deb hisoblagan do'stlarimga bu tamg'ani olib yurmaslik aksiyasiga da'vat etaman. Kelinglar do'stlar, biz bu rus mustamlakasi davridagi tamg'adan voz kechaylik. Biz bu sarqitlarni uloqtiraylik. Albatta biz bunday hamlalarni, bunday harakatlarni amalga oshirsak, yillar davomida, asrlar davomida yurtimizning ozodligi uchun o'zlarining jonlarini fido qilgan ota-bobolarimizning ruhlari shod bo'lishiga aminman. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.